E'tibor qilsak, mashina sotib olish uchun yillab vaqtini sarflayotganlar yo'q emas. Haydovchilik guvohnomalarini qo'lga kiritish esa boshqa bir qiyinchilik. Shartnomalarning egasi bo'lish ham u qadar oson ish hisoblanmaydi. Lekin shuncha bosqichlardan o'tib ham insonlar hayotini xavf ostiga qo'yadigan haydovchilar ham bor, afsuski. Jazo tariqasida ularning hujjatlari olib qo'yilgan taqdirda ham ko'chani o'ziniki deb hisoblaydiganlar ortidan sodir bo'layotgan avtohalokatlarda bu yil 212 kishi vafot etgan. 7ta avtomashina ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. 3ta avtomobil va 2005-yilda tug'ilgan bola boshqaruvidagi skuter to'qnashdi. Qamchiq davonidagi avtohalokat 2 kishining o'limiga sabab bo'ldi. Ular avgust oyida poytaxtimizda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining bir nechtasi xolos. Bu ro'yxatni anchagina davom qildirish mumkin, afsuski. Ochiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 1.5 yilligida 10.200.000 dan ortiq qoidabuzarliklar sodir etilgan. Ba'zi bir kunda umuman yo'l transport hodisasi sodir bo'lmaydi, ba'zi bir kunda 1-2-3 yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Ba'zi bir kunda ana shu tan jarohati bilan bog'liq holatlarni kuzatamiz. Soat 18:00 dan tungi 24:00 vaqt orasida sodirmoqda, ya'ni ko'pchilik yurtdoshlarimiz ishdan, o'qishdan yoki boshqa bir manzilga ketayotgan bo'lsa-da va ayrim holatlarda shosh oqibatda ham qoidamiz bo'lishmoqda. Shuningdek, avtohalokatlarning 58.5% piyodalar ishtirokida sodir etilgan. Ulardan 20% piyodalar o'tish joylari tashkil etilmaganligi oqibatida yuz bergan bo'lsa, 19% esa yo'lovchilar tomonidan ongli ravishda harakat qoidalariga bo'ysunmay, yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tishlari natijasida sodir etilgan. Yo'l transport hodisasini 60% yaqin holatda piyodalar bilan bog'liq holatlar kuzatilmoqda. Yo'ldan belgilanmagan joydan o'tishdan oqibatda yoki yo'ldan chaqirib yo'l telefonidan foydalanish oqibatida yoki piyodalarni tartib solinmagan yo'l chizig'i bor, yo'l belgisi bor joydan o'tayotgan vaziyatda ham kuzatmoqdamiz. Piyodalarni yana shu vaziyatlardan yo'lda madaniyatli bo'lishlarini, yer ostida yurish yo'ldan o'tishlarini va belgilangan qoidalarga qilishlarini so'rab qolamiz. Avtomashina ruliga o'tirgan haydovchi nafaqat o'zi, balki yo'lovchilar hayoti uchun ham javobgardir. Bir soniyalik e'tiborsizlik, qoidalarni buzish yoki otasining puliga sotib olingan guvohnomalarni deb qanchadan qancha insonlar nogiron. Ba'zilari esa allaqachon oramizda yo'q. Xulosa o'zingizdan. Bu kun Dilnoza Zaripova, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.